Barakami? Chap qo'lda ushlaganga beradi. Chap qo'lda. Kim ushlagan bo'lsa ko'radi buni. To'xta, to'xtang, bo'ldi, to'xtang. 500 ming qo'shmadim, Jumanazar aka. 1 million deb qo'lingizni siltamadim. 2 million qo'shdim, 3 million qo'shdim demadim. 100 so'radim, 5 million qo'shib so'radim. To'g'ri kelsa bering aka. Buni balki hech nimasi qolmadi. Necha pul bo'lsa sot dedi o'g'lingiz. Shuni ham so'rash kerak-da. Hozir bozor bor degan kim bir Endi hozir savdo qilolmaymiz ikkalamiz. O'g'li sotma degan bo'lsa, bu pulga. Xo'p, o'shanga necha pul deysiz? O'zingiz ham yana bir ayting, 109 dedingiz. 109 bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Jumanazar aka, qarang. So'rash yo'q, 109 baland narx. Men sizga yolg'on chakim guring qilmayman. Gap u ko'pchilik aytadi, ro'za oyi bundoq qilaman, ro'za. Menga oyda qizig'i yo'q. Yo'q, to'g'ri. Men o'zi umuman yolg'on gap gapirmayman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar hech kimni olmayman, mutlaqo qarshilik joyim yo'q, chunki yolg'on gapirmaganman. Uyalmayman hech nimadan. Yolg'oni yo'q gapimda. Har hamma ayta olaman. O'sha uchun aytaman, xohlagan odam xohlagan mashinani olsin 1 million qo'yib beraman deyman. Xohlagan odamga telefon qilib beraman mashina egasiga. Qo'rqatgan joyim yo'q, chunki hamma pulini berganman. Norozi qila olmaganman. Jumanazar aka, bitta guring 105 ga o'g'lisi ko'nmadiki, lekin baland bo'ldi buni narxi jiddagina. Shuncha qitta deydiki. Baland bo'ldi, mayli, sizni ham ko'nglingiz bo'lmasa bir guring. Faqat so'ramang buni. 107 sotaman, 106 million beraman, mayli. Hurmat qilib, mana qilib gapirdim. Faqat rozi bo'lib bering. O'sha 22 ni puli ham bo'ldi. 22 ni ham 107 ga sotganman, 90 ming yurgan domlalarnikini 106 olib. Siznikini ham doktor buva 106 olib 107 ga sotaman. Faqat rozi bo'lib ko'ngilni yoyib bering, men ham 1 million qo'yib sotaman-da, baraka topishim kerak. Rozi bo'lib bering, Jumanazar aka. Doktor buva, rozi bo'lib bering. Barakangiz bormi? 8 bering. Yo'q, yo'q, doktor buva. Qiynadingiz meni, aka, rosa qiynadingiz aka. 8 bering bo'ldi. Yo'q, 8 sotmayman. Yo'q, 8 sotmayman ham. Jumanazar aka, ishoning 8 sotmayman. 7 sotaman deyman, 6 beraman deyman. Zo'r savdo bo'ldi. Bering buni, nimasini ushlaysiz? 8 bo'lsa bering. Doktor buva, qarang, mayli, sizcha bordir. O'sha 8 ga men sotaman. 7 bo'ldi. Barakangiz bormi? 2 bo'ldi, ikkovimiz o'rtamizdagi. Barakami? Chap qo'lda ushlaganga beradi. Chap qo'lda. Ya, endi qonuniyga to'xtang. Bo'ldi, mana tushundim. Tushundinglar, eshitdinglar, hamma bir-biri bilan taylashib oldi. Boshqa gap qolmadi men gapirilayotgan. Hozir endi boshqacha guring qilmayman menga, eshiting. Ismingiz nimani? Ha, usta o'zizniki ekan, o'zizni odamizga beryapsiz, deyapsizki, u gapni aytmang, yomon narsa. Endi bitta narsa. Kim olsa oldi sotdi qiladi. Yo'q, oldi sotdi qiladi. Ikkalangizga tanga taylayman, yutgan odam ham buvadan oldi sotdi qiladi. Bormi? Shunga duq bormi? Yo'q, indamang usta. Sizga balkim boshqa mashina to'g'ri keladi. Usta, usta. Siz ham meni to'g'ri tushuning. To'g'ri tushuning. Tanga kimga bor? Bor, kimga tanga bor? Bering. Usta qaysi tomon tanlaysiz? Bo'ldi, sizga gerb, sizga so'm. Bo'ldimi? Ular general dayimiz berilmaydi. Oldi sotib qiladi, ikki oy meni minishga olaman deb. 1000 so'mlik tomon tushsa sizniki, gerbli tomon tushsa ustaniki, kim olsa ham oldi sotib qiladi. Yo'q, aka, oldi sotib qilasiz. Yo'q, hozir o'zingiz aytdingiz aka. Oldi sotib O'g'lingiz qilasiz. bilan shart qo'ydinglar, endi ko'ninglar. Yo'q, oldi sotib qilasiz. Halol bo'lsin endi. Halol bo'lsin, kim olsa oldi sotib qilsin. Shu yoqqa o'tirgan odamlar aytar, haqiqatdan Akmal aka. Gap bo'lyapti, to'g'ri gap bo'lyapti. Qo'shilasizlar? To'g'ri gap. Tanga talash kerak. Tanga talash kerak. Bittadan ochaman. Gerb tomoni ustaniki, so'm tomoni nima ish qilasiz siz? Taksi akaniki, so'm tomoniki, usta akaniki gerb tomoni. Tepadagi. So'm tomon. Xafachilik bo'lmasin. Endi qaranglar. Endi hozir endi boya gaplar gapirmaysiz, o'zingizni odamingiz yomon narsa. Aka, eshitding, Akmal aka, bitta narsani, Bu aka. narsa ham o'sha hozir ichkarida qo'yiladi. Notariusga tayyorlab shaxsan o'zim olib sotdim. Ya oldi sotdi bo'ladi bu. Endi bo'lmaydi. Ustam olsa ham oldi sotdi qiladi. 2021-yil Cobalt avtomat bir kuri yurgan haqiqiy doktor mashina. Haqiqiy taksistga ketdi. Haqiqiy taksiga ketdi. 107 millionga oldim. 1 million qo'yib sotdim hozir sizga. 108 bo'ldi. Oldi sotdi qila olasiz. Rozisiz a? 1 million pul qolyapti, rozimisiz Yo'q, pulga? rozi aka. Doktor buva mashina ustiga 1 million qo'yib sotdim, rozimisiz?